ancha yil oldin shu 20 yoshimda 39 yoshli ayolga uylandim. Xotinimni 20 yoshli qizi bor. Qizini yeri yo'q ekan. O'sha paytlar dadam ayni qirchillama 40 yoshda. Haligi qizga uylandi. Dadang, natijada dadam xotinimga kuyov bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan xotinimning qizi menga o'g'ay ona bo'lib qoldi. Aka, hash-pash deguncha 3 oy ichida har ikkita o'g'il tug'di. Haligi o'g'il menga uka, xotinimga nevara bo'lib qoldi. Boshqa tarafdan menga nevara bo'ldi. Natijada men ukamning bobosi bo'lib qoldim. Bir ikki yil o'tib xotinim ham o'g'il tug'di. Aka, tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Dadamning xotini uchun uka, meni o'g'limga buvi yoki meni o'g'lim buvisiga uka bo'ldi. Aka, yana bir tarafdan xotinimning qizi meni o'g'ay onam o'g'limga opa bo'lib qoldi. Hammadan dahshati, men o'g'limga jiyan bo'lib qoldim.